Afganistan talibler tomonidan ishg'ol bo'lgandan beri afg'onlar orasida bir ko'p ijtimoiy va siyosiy niholdan va harakatlar o'rtaga keldi. Buni taqriban 50 soniga yetishganini bilamiz. Bu niholdar orasida o'ldirishlar bo'lib o'tyapti. Faqat Viyana o'ldirishini farqi shuki, shu hozir ko'zga ko'ringan bir xil niholdar eng boshda muqomat jabhasi muqomat shurosini tamsilchilari bor masalan bu yerda shunga o'xshagan bir ko'p ta'siri bo'lgan harakatlardan nimoyandalar va bular aslida yangi bir yo'l xaritasi o'ziga bas qilish uchun bu kun yig'ilganlar. Chunki bilasiz Afg'onistonda ichkarida bir mashhuriyatni bo'lmaishi tashqaridan ham toliblarni mashhuriyat ololmaishi bu aslida bir haraju marajni o'rtaga keltirgan. Buning uchun bu yo'l xaritasini omoji shuki bu kuchlar orasida bir birlikni qanday sog'lash, qanday tashkil berish kerak. Eng boshida masalan muzokara va yo dialog degan mavzularda qaysi mexanizm bilan boshda harakat qilish va qaysi guruhlar bilan harakat qilish mavzulari bu o'ltirishlarni muhim mavzularidan. Chunki bugun bizni eng boshda problemlarimizdan birisi shu dialogni shakl olmayishi. Bundan avvalki davralarda ham masalan sulh mavzusida Afg'onistonda sulhni ta'minlash mavzusida eng katta mushkullardan birisi guruhlar orasidagi dialogni yaxshi natija bermayishdi. Ammo shu hozir bu kriz davrasidan istifoda va oldingi davralarni tajribasini o'rtaga qo'yib yangi yo'l xaritasi qanday chizila oladi, ya'ni toliblar ichkarisida farqli bir ko'z bilan siyosiy bir tarsimlari bor, bir chorchava sezganlar, ammo tashqaridagi demokratik kuchlar aslida davlat millat politikasi bilan olg'a boradilar. Ya'ni bu ikki ichkarida toliblarni imorat va millat mehvarlik tushunchasi oidiyati bilan tashqaridagi demokratik kuchlarning millat davlat degan andeshalari qanday birlashadi? Ya'ni bu aslida eng muhim va ustiga to'xtalish kerak, muhim mavzulardan biri.